Qizlar qaranglar, mana shuni so'rayapsizlar. Men olib keltirib qo'ydim deb buni ko'p qilib olib keltirib qo'ydim. Bu haqiqatan zo'r narsa. Men o'zim effektini ko'rdim. Uyga borganimda обязательно yoki hozir men singlimga aytaman. Singlim menga video qilib tashlab beradi. Men buni o'zim уже yarmigacha berdim bolam. Bashim gapirmasdi. Gapni ikkita so'zni qo'sha olmasdi. Bitta so'zi ham yo'q edi. Faqat boshi bilan, qo'li bilan qilib imo ishora qilib gapiradigan bola edi qizlar. Hali mana endi 3 yoshga to'lyapti. Mana ozgina qoldi 3 yoshga to'ladi. No gapirmasdi. O'zi 1 yoshida уже nechtadir so'zi bo'lishi kerak bolani. O'zim berayotganim uchun, gapirib ketgani uchun, gapga qo'shayotgani uchun qizlar men sizlarga tavsiya qilganim va yaxshi ham yaxshi effekt olganim uchun olib keltirdim. Agar masalan effekti bo'lmasa, o'zi ko'p vitaminlarni o'zimizda sinaymiz. Mana oyim ham hozir bugun kechkiga zakaz berib yubordilar. Men buni olib kelib ber dedilar. Effekti bo'lgani uchun rosa ko'p ichamiz va rosa ko'p anaqa sinaymiz o'zimizda. Mana shu narsani haqiqatan o'tsifi va realni anaqa effekti zo'r.